ma'qulmi? Yomon bo'lmasdi. Hovlini kengaytirib boqib qo'yardik. Yaxshi. Yaxshi fikr. O'g'lim. Yo'lada katta bog'larda yurib, bu yerdagi hovli senga torlik qilib qopti-da, a? Yo'q, ada, unaqa deganim yo'q. Siz o'qishni bitirib kelavering. Men sizga ungacha bitta keng hovlili joy soldirib qo'yaman. Lekin qo'shnimizni uyini sotib olmaymiz. Qani o'ylangchi? Nimaga? Bilmaysiz. Chunki kalta o'ylaysan. Mama onangni bir gapi bor. Odamni oyoq bilan emas, tili bilan yuradigan bo'lib ketgan deydi. Adasi choydan iching. Men ovqatga qaray. O'sha tili bilan yuradigan odamlar Asadbek baraka topsin, qo'shnisini mushkulni oson qilibdi deyishmaydi. Asadbek zolim yon qo'shnisini chiqishtirmay ko'chirib yuborib o'g'liga joy qilibdi deydi. Shunaqami? Ne indamaysan? Gapir. Adajon, kechiring. Buni men o'ylamayman. Mana endi o'zing kelding. Ilmni izidan tushganing yaxshi. Lekin hayotda g'alamis tomonlarni unutishga haqqing yo'q.